In the chaos of violence, no one is safe, not even the attackers. On July 31, 2011, terrorists slashed passers-by in Kashgar, killing six people. The terrorist in the video fell to the ground and was injured when he detonated the explosive device. He was then slashed by his own nephew, Ahmed. Ular terrorlik qilish jarayonida inim og'ir yaralanibdi. O'g'lim uni o'ldiribdi. Uning o'yligini billa jannatga terrorlik nima? Billa jannatga kirish bo'lgan bo'lishi mumkin. U ashabiy dinning ta'siriga cho'nqir chiqib, urug' tuqqanlik mehrdan kechib bizlarga og'ir azoblarni olib keldi.